Shu yilning 30-oktyabr kuni Pekinda o'tkazilgan Mercedes-Benz Moda haftaligida O'zbekiston prezidentining tўнғич qizi Gulnora Karimova Guli brendi ostida o'z liboslari hamda atir-upalari kolleksiyasini namoyish qilgan edi. Ushbu tadbirga ҳомийлик qilgan Germaniyaning Daimler shirkati unda o'z kolleksiyalari bilan qatnashgan dizaynerlar tanlovga aloqasi bo'lmagan haqida bildirmoqda. Daimler shirkatining jamoatchilik bilan aloqalar bo'limi vakilasi Silke Mokert Ozodlik so'roviga javoban yuborgan xatida Xitoyda o'tgan Moda haftaligida Gulnora Karimovaning paydo bo'lishi bizning xohish va istagimizga zid tarzda amalga oshirildi, deya bildirdi. Mokert xonimga ko'ra, Daimler shirkati inson huquqlarining buzilishida ayblanayotgan shaxslarga maydon berishdan manfaatdor emas. Gulnora Karimovaning bu tadbirda qatnashganidan taassufdamiz, deyiladi Silke Mokert yuborgan yozma bayonotda. Huquq faollari hamda jurnalistlar Moda haftaligi tashkilotchilari e'tiborini O'zbekistonda prezident Islom Karimov rejimi ostida sodir etilayotgan jiddiy qonunbuzarliklar, mamlakatdagi inson huquqlari ahvoli, bolalar mehnatdan voz kechilmayotganiga qaratishgan. Human Rights Watch tashkilotiga ko'ra, o'zbek qamoqxonalarida bir qancha jurnalist, huquq himoyachisi va muxolifat faoli azob chekmoqda, muntazam qiynoqqa solinmoqda. Bolalarni qul qilib ishlatish, dissidentlarni qiynoqqa solish hech qachon sharaf keltirmagan. Moda haftaligi shoh suhbalarida repressiv hukumat vakillariga o'rin berilmasligi kerak, deya bildirgan Human Rights Watch tadqiqotchisi Hyu Williamson Ozodlik bilan suhbatda. Guli brendi ostidagi kiyimlari bilan Gulnora Karimova 2010-yil sentyabrdagi Nyu-York modalar haftaligida ham ishtirok etgan edi. Biroq Nyu-Yorkdagi tadbirda huquqni himoya qilish tashkilotlari O'zbekistondagi inson huquqlari ahvoli, bolalar mehnatdan voz kechilmayotganiga jahon ommaviy axborot vositalarining e'tiborini qaratishga muvaffaq bo'lgandilar. Here outside of a fashion show that was supposed to be a part of Fashion Week, Gulnora Karimova is presenting her fashion line Guli. Noroziliklar ortidan Karimova xonim Nyu-Yorkdagi Mercedes-Benz Moda haftaligi doirasidagi liboslar namoyishini Chipriani restoraniga ko'chirishga majbur bo'lgandi. Foreign Policy jurnali 2009-yilda Gulnora Karimovani dunyoning eng yomon qizlari ro'yxatiga kiritgandi. Karimova xonim Yevropada xushbichim, qomatli, saxovatpesha ayol sifatida tanilgan, uni katta doiralarda yulduzlar bilan birga ko'rish mumkin. Vatani O'zbekistonda esa Karimova xonim qattol diktator otasining borisi bo'lishga tirishayotgan va yirik boylik orttirish yo'lida otasining mavqeidan foydalanayotgan shaxs ekani haqida yozgan edi Foreign Policy jurnali.